Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar. Bu Sardor YouTuber kanali. Bugungi videoda biz reytingda rang ko'taramiz va 0 kill bilan победа qilamiz. Sherigim Dino 99, o'zimiz gildiyadagi bola bilan tushyapman. Bu bola faqat kill qilib yuradi. Men esa uni turg'izib, поддержка qilib yuraman. Uni turg'izib, поддержка qilib, masalan, dushman kelib qolsa, uni jonini kamaytirib, urinini pasaytirib, jonini kamaytirib beraman, u uradi. Shu orqali biz top 1 ni olmoqchimiz. Взял оружие. Top 1gacha boramiz u bola bilan. Sizlar esa поддержка ni ayamay, like, obuna bo'lib, kommentga o'z fikringizni yozib qoldiring. ID niklaringizni ham yozib qoldiring. Dino 99 o'zi ikkita kill qildi, yo. Dino 99 o'zi ikkita kill qildi. İşte, uncha ko'ra olmay qoldim, lekin kill qilyapti. Agar u yiqilib qolsa, men albatta turg'izaman. Mana yiqildi ham. O'yindan hozircha maqsad shu, ham rankim ko'taraman, ham videoda yaxshi Вперед в video оружейную! yaxshi normal olinadi-da, xullas. Meni tushundinglar degan umiddaman. Мне нужны деньги на предметы. Mening sherigim Dino 99, bu ham yaxshi bola, yaxshi o'ynaydi. Juda yaxshi o'ynaydi. Men turg'izmasam ham, men dushmanlarga jonini kamaytirib berib, unga tutib bermasam ham o'zi ham eplaydi. Просто так hozir bugungi videoda shuni olmoqchiman. Bugungi videoda shuni olmoqchiman. Shu hayol kontent hayal kelib qoldi. Ya'ni bu videoda men 0 kill, 0 umuman kill qilmayman. Faqat sherikka yordam berib yuraman, поддержка qilib. Meni ham bir-ikki otib yuraman. Ya'ni sheriklarga urinni sizlar esa поддержка dan to'xtamasalaring bo'ldi. Like, payk bosinglar bolalar. Like deganday, comment deganday, obuna bo'lib. Obuna bo'lib likelarni ayamanglar bolalar. Qani O'zbekiston go. Поддержка da qolamiz bolalar. Video haqida o'z fikringizni Video haqida o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Ya'ni hozir o'ynayapmiz. Videoni oxirida, o'yin oxirida tugagandan keyin video haqida o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Albatta obuna bo'lib ham, like bosib ham подписка dan to'xtamayman. Men hozir gapdan to'xtab qolib, o'ylanib gapirayotganim sababi o'zimning kichik youtuberman. Bunaqada so'z boyligim biroz kamroq. Lekin sizlardan iltimos, bu videoni oxirigacha ko'ringlar. Bu men uchun zarur. Sherik yiqildi. Sherikka yordam beramiz. Men shu so'z boyligimni kamligi sababli uncha gapira olmayman. Просто YouTube'da video qo'yyapman, oshxonada qilyapman. Buning uchun xafa Спасибо. bo'lmasang, gaplarim uncha tushunmasang, shunda shu qisqa qilib aytsam, videoga like bosib, obuna tugmasini bosib qo'ysalaring chakki bo'lmasdi. Va bu videoda shu aytyapmanku, 0 kill va победа qilish. Yo'qotib, sherikka jonni kamaytirib beraman. O'lsa kill qiladi. Bu yoqdan крыса lar tovarlarcha otyapti. Yaxshi emas, yaxshi emas. Sherik ham nechta kill qildi? Ko'ramiz, 10 tagacha kill qila olarmikan? Yoki 10 tadan oshira olmagan. Buni ko'ramiz. Bu ham ketdi. Ajoyib killarni qilyapti. U yerdan поддержка dan to'xtamayapman. Bolalar, yana qanaqa video qilay? O'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Albatta obuna bo'lib va like tugmasini bosib. Albatta bu videoga like bosib, obuna tugmachasini bossangiz chakki bo'lmasdi, bolalar. Shu 1-aprelgacha 15 mingta bo'lishni rejalashtiryapman, bolalar. 1-aprelgacha 15 mingta rejalashtiryapman. Buning uchun sizlarning yordaminglar kerak. Nima qilishing kerak? Nima qilishlaring kerak? Buning uchun kanalimga obuna bo'lib, like bosib, kommentariyaga o'z fikringizni Мне нужно снаряжение. Беру защитную авиапосылку. Menga eng muhimi obuna kerak, bolalar, obuna. Va bu videoni oxirigacha ko'ringlar, iltimos sizlardan. Bu videoni oxirigacha ko'ringlar, chunki sababi monetizatsiyaga hali ulatganim yo'q. Buning uchun menga 4000 soat kerak. 4000 soat hali yig'ilmagan. Bu videoni agar oxirigacha ko'rsalaring, chakki bo'lmasdi. Bu videoni oxirigacha ko'ringlar, bolalar. Hech ham zerikmaysizlar. Yaxshigina video. Sherik уже 6-kill bo'lyapti. Menimcha 10 tadan oshiradi, bolalar. Nima deysizlar? Fikringizni o'z kommentariyada yozib qoldiring. Mana 7-kill ham tayyor. Tepani tovarlarchi meni otyapti. Dino 0.99 ga qo'yib beryapman. Hozircha biroz chalg'itaman. Jonini kamaytirib, стенка larni yorib. Va Dino 0.99 uradi. Meni quroldoshim va Вперед в оружейную! sherigim ham gildiyadoshim. Ham meni do'stim ham bo'ladi. Bu ham нормальный o'ynaydi, juda zo'r o'ynaydi, yaxshigina o'ynaydi. Qisqasi zo'r bo'ladi ham. Uni videomga chaqirdim, videomga taklif qildim, chunki u yaxshigina o'ynaydi. Meni ham o'yinlarim yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosib, obuna tugmasini bosib qo'yinglar bolalar. Obuna bo'linglar bolalar, obuna. Поддержкani to'xtamaymiz bolalar, likelarni ham ayamanglar bolalar, likelarni ham. Videolarni zo'rg'a 30-35 kishi ko'ryapti-da. Ba'zilarniki 1000 tagacha ko'ryapti. Bilmadim nega. Meni ham videolarim axir normallik-ku. Yaxshi video olyapman. Уже 4 kishi qolgan bolalar. Ikkiga ikki Dinoda 8 ta kill. Dinoda 8 ta kill. Men esa 0 ta. Qani Dino boss. Qarab o'tirmaylik, ey, qarab o'tirmaylik sizlar ham, ey. Videoga like bosib, obuna tugmasini bosib qo'yinglar bolalar. Kommentariyaga ham o'z fikringizni yozib qoldiring. Albatta videoni oxirida. Negativ fikrlar bildirmang. Sizlardan iltimos, negativ fikrlar bildirmang. 0 kill, 0 kill bilan победа qildim degani bu botlikdan emas. Просто bu video olishdan, videoda maqsad shuda. Yangi ideya, yangi g'oya. U tepada bittasi o'tiribdi. Buni ham Dino 99 ga qo'yib beramiz. Aytganimdek, u 10 ta kill qildi, почти. Hozircha 9 ta kill. Mana odam ham tushdi. Men jonini kamaytirib qo'ydim. U ko'rmay qoldi. Skylerda jonini kamaytirib beraman. Стена ni yorib beraman. U uradi, qani. Qani Dino, o'lik ekansan-u, tezroq bo'l. Mana стена ni yorib beryapman. Qani, qani va 10-kill, победа. Albatta fikringizni yozib qoldiring. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar bolalar. Like bosib, obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Поддержка ni to'xtamaymiz, qani go.